Obunachi, hamma salom, sizlar bilan Zeka. O'tirgan joyimda uxlab qolibman boru. Narsa ketishaydi. Salomlashmaysanmi? Kelmadim. Boshla. Nima? Короче, bu senga. Nima? Nima? To'xta, to'xta, to'xta. Ё-моё. Ё-моё. Nos. Так. Короче, gaping. Nima qilib? Yo'q, to'g'ri. Amsi, bunisi senga, o'zida hali bir say yo'q. Ё-моё. Yo'q, to'g'ri. Dadam kundan kunga borib ketyaptimi? Qayerda? O'zim oldim. He, aldama. To'g'risi, o'zim oldim. O'rgatma. Nima? Nima? Chiqarib ko'rsangiz. Короче, yo'q, ichkari kir. Ichkari kir. Короче, mana bunaqa narsa bor. Mana bunaqa narsa bor. Ё-моё. Xullas, shuni bitta birab beradi. O'shani sotib, o'shani bekitib kelsak, normal soqqa beradi. Xullas, shuni bugun kechqurun qilamiz. Qilamiz shuni. Unda maktabga borib kelaylik hozir endi. Maktabga borib kelaylik. Keyin mana bunaqa bor, mana bunaqa bor-ku. Mana shunaqa bor. Ё-моё. Bitta bitta o'zim o'zim seni topib beraman, sen o'zing qilasan. Boraylik. Hozir pulov olay ovqatga. Давай, давай. Men maktabga boraman. Deyman. Obunachilarimgacha men O'ng tarafga qarang. Ё-моё. Ungacha men Brainrot Evolution o'yinda o'ynab, Bugun qalbimni qilamiz, yo bugun o'qiymiz. Bugun o'qiymiz, короче. Ya bildim, deb o'qiymiz. Так. Assalomu alaykum, ustoz. Так. Hop, bugun kim chiqadi? Ustoz, men chiqay. Ha, qayerda sen o'qib qolsanlarmi? Да. Ustoz, jahon urushi 1998-yil boshlanib, Ha, nima bo'ldi? Ani quloq sinib turibdi. Yo'q, ustoz, men emas. Bu yoqqa tushchi. Ustoz, men yoqqa emasmi? O'zi, o'zidan o'zi menga qarab kulyapti, ustoz. Aldayapti, ishonmayapman. Aldaysan, sardor. Ustoz, bu o'zidan kulyapti, man. Hozir o'qib o'tiribdi, ustoz. Yo'q, quloq sindi. Quloq singani o'zi. Aldama. 1998, 99-yil. Так. 1939-yil boshlanib, 1945-yil tugaydi. O'sha. Так. Boshla. Так, obunachilar, ustoz, joyimga o'tiravering, ya. Sen ustoz. Ya, nima sababi? Ustoz, bo'ldi, boshqa qatorimiz mana bu o'zi qilyapti, ustoz, mana bu emas. Ha, mayli, o'tirmaling, mayli. Так, men yozib o'tiraman. Так, O'tir, o'tir. ustoz, doskaga yozmayapsiz, kim yozadi? Otammi? Men yozay, men yozay. Men yozaman. Sen yozmay qo'yor. Ey, Yozamiz. Shuni hammasini yashirish kerak. Да, давай, давай, давай. Yoz, nima qilyapsanlar senlar? Yana senlarmi? Yo'q, yo'q, ustoz. Ustoz, yana quloq sindi. Bo'ldi, jimlaring. Hop, ustoz, bo'ldi, men yozib o'tiraman. Так. Oldinga o'taymi? Да, давай. Sarvon. Ha, ustoz yana. Qanaqa o'tyapsan? Menda kitob yo'q-da. Ha, mayli, jim o'tirlaring, gaplashibsan. Hop. Okey. Okey. Ruchka. Yo'q, men o'qiyman bu gal. Ruchkang bormi? Yo'q, men olib ketaymi? Так, давай. Yana, yana. Ha, ustoz. Kuldirib olibdi hayotdan. Nima yozyapti? Pardon, o'ldirsanlar bo'lmasa, nega shuncha minnat qilib? Ha, pardon, o'tirsin. Ha, mana chiqib ketdi. O'quvchilar ko'rsa ko'rmiyor. Baringiz. Ketdi. Ko'ramizmi? Endi ham buni nima qilish bor? Ko'ramizmi? Ko'ramizmi? Hop. To'xta, uyga boraylikda, men senga beraman, yashirishini aytaman. Matiga ber, Matiga. Hozir. Daraxt bormikin? Obunachilar mana. Nima qilyapsan? Ya, uzr. Ne? Daraxtlismi? Topadi. Keling, nima shu bilan? Ne? To'xta. Sen 3ta yashirasan, 3ta bekitasan. O'zimga aytaman. O'zimda ham bor ekan. Ha, bu buning ichida dori qo'shilgan. 3tasini olgin, bo'ldi. 1 2 3 bo'ldi. Senga Telegramdan o'tkazib tashlayman, tushundingmi? Eshik. Tak, obunachilar shundan tushaverdi. Biz yo'q qatlarga bekitishni aytaman. Bu daraxtlar tagiga. Undan keyin bu mana bu uy bor-ku men. Bu oxiridagi o'sha uyni tagiga, undan keyin bitta uyi, mana o'sha ikkitasini mana daraxtlar oldiga yashirasan, tushundingmi? Tushundim. Lekin olishga boramiz. Bo'pti. Давай. Tak, obunachilar. Biz mana telefonimizni yo'q. Obunachilar, mana uyga keldim. Qurmoqchiman. Mayli, yashirib kelaylik, obunachilar. Go. Obunachilar, batlarni qo'li yumaya. Tek. Bitti. Hozir. Hammaga xayr, obunachilar, sizlar uchun azir bo'ldim. Bugungi videomizda biz maktab serialini oldik. Hammaga xayr, tinch bo'linglar, salomat bo'linglar.